Assalomu alaykum qadrli muxlislar. She'r o'qiyman. Namangan o'yingoh olovli maskan. Yerdan otiladi samoga chaqmoq. Hech kimga yoqmaydi bu muhit ichra navbahorga qarshi maydonga chiqmoq. O'zbek futbolining bu go'zal naqshi Real kutganidek asriy Barsani Babayan bandasi Maxga qarshi do'stlar ko'rdik endi hamma narsani. Bu yerga paxtakor buyursa tashrif alvon nigohlarga to'ladi yo'llar. Toshkentlik muxlisning xayolotida Samvel yelkasida porlagan yillar hakamlar hay'ati olov ichida suzar go'yo umr 90 daqiqa. Muhimi yashirinib qolib ketmasin varxona ichida mavhum haqiqat. Dortmund muxlislari uzr sizlardan obro Namanganga ketdi bir yo'la. Muhimi jang so'zini o'qib ko'zlardan mumtoz to'qnashuvda o'yingoh to'la. Navbahor paxtakor jangning ta'mini his qilar bu yurak qutulmoq qiyin. Madridu Camp Nou kechirsin meni endi klassiko ayni shu o'yin.